5-sinfda sınıfta o'qiydigan rassomning ajoyib mahoratlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Domla, yaxshimisiz? Yaxshimiz. Keling, o'tiring. Chaqirtiribsiz? Ha, Pardaboyev dadasimi deysiz? Ha, men Pardaboyev dadasiman. Men qarang, bu qanaqa bola o'zi bu, ha? O'g'il bola? Yo, o'g'il bolaligini bilaman. O'zi qanaqa bola o'zi? Qorachadan kelgan, qotmacha bola. Deb. O'g'lingizni juda yaxshi taniyman, o'qituvchisiman, dars beraman. Sizni bugun nima chaqirganimni bilasizmi o'zi? O'g'lingiz bugun nima qilganini bilasizmi? Yep. Bugun rasm darsida ko'za chizishga domlasi buyruq beribdi. 5-sinf bola. Mana 5-sinf bolani ko'zasi rasmi, mana ko'za chizgan rasmi mana. Mana 5-sinf bola chizgan ko'za. Mana. Nima bu? Ko'za. Bu nima? Ko'za. Ha? Mana bu nima? Nima bu? Bunaqasi yo'g'irsa ko'za. Ko'za, ko'za. Sizning o'g'lingiz chizgan ko'zaning rasmini ko'rsatingmi? Ko'rsating. Marhamat. Nima bu? Uyku? Uymaz bu. Bu Pisa minorasi. O'g'lingiz shu rasmni chizibdi. Sal kamchiligi bor. Kamchiligi bor? Ya bu Leonardo da Vinci'nin asari-ku bu. Qo'yib bersam Mona Lisa'ni ham chizib beradi-ku o'g'lingiz. Deb sizning o'g'lingiz bunaqa rasm chizgandan bolalar o'zini kamsitilgandek his qilyapti. Deb o'zi O'zi siz nechiga kelishingiz kerak edi? Ha, 7:30 ga. 7:30 ga. Soat nechi bo'ldi? Soat 9 bo'ldi. Mana qarang, 9 bo'ldi soat. Strelkasi yo'q-ku? Ye. Mana bu ham o'g'lingiz ishi. Indamasam qo'limga soat chizib ketibdi. Qanaqa bola bo'ldi buningiz-a? Ana kuni lift o'rniga devor chizib qo'yibdi. Bir oydan beri liftni topa olmayapmiz. Ha, u Halo, ha, domla. Yo, bizda ham lift yo'q edi. Ha. Devorga lift rasmini chizib qo'ygan ekan, qo'shnim yarim soat kinopkan bosib turibdi. Lift keldi. Ha? Yo, u halva. Bittasi maktab tomiga chiqib, o'zini tomdan tashlayman debdi. O'g'lingiz tomni chetiga 5 metr yetmasdan chet chizib qo'yibdi, xuddi pastroq ko'rinadigan qilib. Ana o'zini tashlayman deb tirik qopdi. Har qalay bir insonning hayotini saqlab qopdi-yu? Aha, aha, saqlab qopdi. Qolganlar bu tomni cheti emas, bu shunchaki chizilgan deb tomdan tushib ketyapti. O'g'lingizning ishi shu. Tomda? Ha. Men tezroq ketishim kerak, xotinim banisada. Xotiningizga nima qildi? O'g'lim balkonga eshik rasmini chizgan ekan. Xotini ochib, ikkinchi etajdan tushib ketibdi. Banisada yotibdi, ko'rib kelishim kerak. Oxirgi qildog'imga keltirdim o'g'lingiz. Ertalab soat 8 da turdim. Darsga keldim. Xonaga kirsam 100% hamma bor. Talabalar ko'zi yonib menga qarab turibdi. Hammaga mehr bilan dars o'tdim. Hamma xursand. 1 soat o'tdim, 2 soat o'tdim, 12 soat o'tdim. Qarasam O'g'lingiz hamma bolalarning rasmini chizib, hammaga javob berib yubordi-yu. O'g'lim iqtidorli-da, ko'rdingizmi? Juda iqtidorli. Lekin iqtidorini joyida ishlatish kerak. Men o'zi kechroq turaman uyda. Ha. Ertalab tursam, mana kiyimni rasmini chizib ketibdi ustimga. Ay, yaxshi-ku, kiyim. Voy! Siz hozir yalang'ochmisiz? Ay, yo'q, endi o'g'ilchani iqtidorida. İktidar. Hazır, uzun. Ye? Yeah? iPhone 7 mi? Ye, yeah, 12.02 bu. Telefonum xonada qolib ketganiga o'g'lingiz chizib qo'yibdi. Ha. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, domla, tuzumisiz? Men anu Pardaboyevni dadasi bo'laman. Kimmi? Pardaboyevni dadasi. Rassom bola bor-ku. O'shani dadasi bo'laman. Uzr domla, ming bor uzr. Bugun majlisda qolib ketib qoldim, chiqa olmadim, o'shanga hech o'ta olmadim oldingizga. Ha, qachon kelasiz? Xudo xolis ertaga o'taman domla. Ha. Ha, mayli, mayli, kelasiz. Bo'pti domla, uzr, ha, ming bor. Hop, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Hop. Ha, kim ekan? Pardaboyevni dadasi? Ha, dadammi?
Dadan. Aparda boyum. Bu sefer resim çizişi plan yapsız. Ertege dadeyiz kese, dadeyiz bilen koşulup siz resminizi çizemiz.